tushayapmiz. Fransiya, Senegal, O'zbekiston. Mbappe, barcha yulduzlar, biz tayyormiz. O'ynaymiz. Fabio Cannavaro yirik planda namoyish etildi. Debyutantlar Ravshan Ermatov va O'zbekiston delegatsiyasi vakillari. Nega? Nega? Biz K guruhiga ketarkanmiz do'stlar. Nega? Sababini hozir aytdi. Portugaliya, O'zbekiston, Kolumbiya. Ronaldo o'ynayotganmiz. Chunki To'g'ri, naryoqda bor-ku. Panama Xitoydoshlar Panama tushib qolishi mumkin ekan. To'g'ri. Do'stlar, mana endi boshqatdan e'lon qilamiz. O'zbekiston terma jamoasi K guruhidan joy oldi va bu guruhda Portugaliya hamda Kolumbiya terma jamoalari bilan o'ynaymiz. Yaxshi guruh. Ronaldoga qarshi o'ynaymiz. Abduqodir va boshqa himoyachilar menimcha bunga tayyor. Angliya, Xorvatiya